Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan NOD32 antivirus haqida qisqacha videorolik tahlaganmiz. Bu ya'ni antivirus ustunovka qilish, ya'ni o'rnatish, bazasiga undan berish to'g'risida videoni sizlarga taqdim qilamiz. Va keyinchalik kompyuterimizda uchrab turadigan muammolar, fleshka, video kamera, hammasi haqida qisqacha videoroliklarni qo'yib boramiz. Qanaqadir bir savollaringiz bo'lsa kommentariyga yozingizlar. Biz videorolik tahlil sizlarga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni chiqmasin, biz boshladik. Biz NOD32 programmasini olamiz internetdan va ustunovka qilamiz. Mana bunga bosamiz. Gapirmaymiz, bosamiz. Bu email parol degani sertifikati pulga sotib oladiganlar uchun biz ustunovkani antivirusni qo'yishga bosamiz. Unga bosamiz va birinchi punktni tanlaymiz. Ustunovka. Bungacha biz ekranimizda mana do'stlar NOD32 bazada qidiramiz va mana bunga kiramiz. Mana bunga kirganimizdan so'ng mana bu narsa chiqadi. Undan so'ng mana NOD32 EAV ga bosamiz. Skachat qilamiz. Skachat qilgan paytimiz bizda mana bunaqa shaklda paydo bo'ladi va buni biz mana bu yerdan topamiz. Mana do'stlar, bunday bo'ladi va izlashni fayl qilsak, bizga mana papka ko'rinishda bo'ladi. Va bunga kiramiz va mana bu yerga bosib, biz bilamizki, Ctrl+S ni bossak kopiya qiladi. Kopiya qilib olamiz. Va X qo'ysak ham bo'ladi. Bu yerda ozgina kechikyapti. Mana do'stlar, o'sha ustunovka ham ketdi, ozgina qochib qolgandi. Mana biz tugatdik. Endi hozir mana bu yerda paydo bo'ladi. Kutamiz ozgina. Biz mana bu yerdan yana bir marta kopiya qilganimizni tekshirib olamiz. Yana bir marta Ctrl+S bosamiz. Mana buni открытие qilamiz va bosamiz. Mana bunga bosamiz. Antivirusga bosamiz va izlashga kirib, bu yerga Ctrl bilan stavit qilamiz. Okey. Va antivirus bazadan viruslarga bossak, bizning bazamiz yangilanadi. Bosmasdan keyin o'zimizni kompyuterimizni fleshkamizni sozlashimiz mumkin do'stlar. Do'stlar, biz kanalimizni yangi ochganmiz. Iloji boricha o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarni video kamera, kompyuter, fleshka qanaqangi qiziqtirayotgan, sizda bo'layotgan muammolar bo'lsa, bizga kommentariyamizga yozib qoldirsangiz, biz qisqacha videorolik tayyorlab sizga yordam berishga harakat qilamiz. Osonroq, soddaroq yo'l bilan. Obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Sizni qo'llab-quvvatlashingizni kutib qolamiz. Xayr do'stlar, salomat bo'ling va bizni oxirida qiladigan ishimiz xo'sh. Okey, va skaner va mana bizni kompyuterimiz antivirus tozalashni boshladi. Virus bo'lsa chiqaradi, virus bo'lmasa yo'q. Xayr, salomat.